Assalomu alaykum, hurmatli Shodiyor o'z ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Kirganda bitta like bosamiz. Mana bu nasib bo'lsa. 2023-yil 11-fevral kuni Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumani Chiyal elida o'sha mashhur Xolbutaka yaqinchisini Bektur otdi egasi, Xolbutaka yaqinchisi katta ko'pkarisini yetib keldik, nasib bo'lsa bugun mana zotlari 3ta hammasi 10 millionlik tuyalar. 6 ta tuya bu tarafta. 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10, 11, 12 ta ekan tuyasi. 12 ta tuyalari bor ekan. Qolgan zotlarni ham o'tamiz hozir. Mana tuyalar hammasi katta-katta 12 ta tuya. 3, 6, 9, 12. Mana endi qolgan zotlarni o'tamiz. Mana ina bola sigir. Hammasi mana o'kis chegan bolasi ham mana ina bola sigir. Aferin aferin o ha yine bize değil küçük mü? Alo tağa balık. Ne var ya? Ne var ya? Mana toylari 4 5 6 7 8 9 10 14 15 16 17 ta 17 ta toylari bor ekan. Nasib bo'lsa bugun qo'sh toy, qo'sh tuya, qo'sh dona olaman degan polvonlarimiz hammasi shu yerda. Mana ko'pkari maydoni. Bugun nasib bo'lsa zo'r bo'ladi. Mana muxlislar. 3 6 9 12 15 17 ta o'kis qo'yilar mana. 17 ta o'kis. 17 ta o'kis, 17 ta toy, 12 ta tuya, 1 ta tuyaqush, 1 ta ina bola sir. Nasibsa ko'pkarimiz dahshat bo'ladi. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib, podpisasiz qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Nasib bo'lsa bundan ham katta ko'pkarlarimizga borib, bizni kuzatib turgan Shodiyor o'z ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilariga yetkazib beramiz. Mana ko'pkarimiz qo'qmas chopilyapti. Mana tomoshabinlar, muxlislar mana tuyoqishdi oldida mana. 4 tilichka. Zotlar turibdi, tamam. Hammasi zo'r ekan mana. Toylari ham katta-katta, hammasi tuyalari ham 10 million, 12 millionlik. Mana mana Nurbekboy otlari kelgan Spartak, Ovchi, Imperator. Nasib bo'lsa ko'pkarimiz zo'r bo'ladi. Hamma polvonlarimizga, otozlarimizga, muxlislarimizga, tomoshabinlarimizga hammasi omad tilaymiz. Hammasi toy tuyalar bilan qaytsin nasib. Tuyalar. Mana Samarqanddan Nurbekboyni otlari mana 62 ming dollar sotilgan Spartak. Spartak tomonini bersin. Mana Ovchi. Mana Imperator do'stlar. Mana Isingi.